Yana ko'p odamlar shikoyat qilishadi puldagi baraka haqida. Puldagi baraka bo'lishligini ba'zi bir sir asrorlari bor. Yoki umuman o'zi baraka bo'lishligini sir asrorlari bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytibdilar: "Kulla yawmin", har kuni ertalabda Alloh subhanahu va taolo har bir insonga ikkita farishtani yuboradi. Allohumma ati munfiqan khalafa, Allohumma ati mumsikan talafa. Ey Robbim, kim ihson qiladigan bo'lsa, unga o'rnini ko'p almashtirib bergin. Ey Robbim, kim mol mulklarni bermaydigan bo'lsa, sen uni mol mulklariga talofat bergin deb farishtalar kelar ekan. Barakani siri berishlikda. Pulingizda baraka bo'lishini xohlasangiz, pulni boshqa insonlarga